Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Til nazariyasi fanidan bugungi mavzuimiz yozuv tarixi va turlari. Biz sizlar bilan mazkur ma'ruzamizda quyidagi reja asosida ma'ruzani olib boramiz. Birinchisi, yozuv turlari: piktografik yozuv, ideografik yozuv, lografik yozuv hamda anagrafik yozuv haqida gaplashamiz. Ikkinchi rejamiz O'rta Osiyo xalqlarining yozuv tarixi. Üçüncü rejamiz yozuvning hozirgi ko'rinishlari. To'rtinchisi o'zbek xalqining yozuv tarixi. Beshinchisi alifbo va imlo masalalarining davlat ahamiyatidagi muallif ekanligi. Bizga ma'lumki, yozuv paydo bo'lishi til qadar juda uzoq tarixga ega emas. Bizga ma'lumki, nutq ikki turga bo'linadi: og'zaki hamda yozma nutq. Og'zaki nutq demak dastlab shakllangan, yozuv bo'lsa undan keyin asta-sekin kishilik jamiyati shakllanib, rivojlangandan keyin shakllanib bordi. Yozuv muayyan bir tilda qabul etilgan va kishilar o'rtasidagi muloqotga xizmat qiladigan yozma belgilar yoki tasavvurlar tizimi hisoblanadi. Ma'lumki, insoniyat dahosi erishgan eng buyuk va muhim yutuqlardan biri yozuvning yaratilishidir. Yozuv kishilik jamiyati madaniy taraqqiyotining tom ma'nodagi ibtidosi, bashariyatning uzoq va murakkab tadrijiy takomili jarayonidagi omillarning eng asosiylaridan biridir. Ma'lumotlarga ko'ra, yozuvning paydo bo'lganiga 4000 yillar bo'lgan. Biz tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, demak, tildagi uzoq yillar mobaynida yuz bergan fonetik, grammatik o'zgarishlar yozuv tufayligidan xabardor bo'lamiz. Faqat yozuvgina til evolyutsiyasi to'g'risidagi tasavvurimizni jonlantira olishi mumkin. Agar yozuv bo'lmaganda biz klassiklarimiz Mahmud Qoshqaliyni, Yusuf Xos Hojibni, Ahmad Yutnakiyni, hatto mutafakkir bobomiz Alisher Navoiy asarlarini demak o'qib o'rganmagan bo'lardi. Bizgacha bu nodir noyob asarlar yetib kelmagan bo'lardi. Yozuvning bir qancha turlari mavjud. Demak, birinchi yozuv turi bu piktografik yozuv hisoblanadi. Piktografik yozuvni biz, ya'ni boshqacha nom bilan, rasmli yozuv ham deyishimiz mumkin. Yozuvchining eng dastlabki sifatida, yozuvning eng dastlabki ko'rinishi sifatida, demak, piktografik yozuvni biz namuna sifatida keltirishimiz mumkin. Piktografik yozuv lotincha pictus rasm, surat, grafa yozaman degan ma'nolarni anglatadi. Bu yozuv turining o'ziga xos tomoni uning og'zaki til bilan bevosita bog'liq emasligi va uni har qanday til vakili tushuna olishidadir. Piktografik yozuvda bildirilmoqchi bo'lgan fikr inson, hayvon, qayiq kabilarning sxematik tarzdagi rasmlarini tushirish orqali ifodalangan. Masalan, ovchining ovga chiqqanligi kishi siymosi, ov quroli tutgan holda tasvirlangan. Uning biror bir hayvonni tutib olganligi, shu hayvonning tasviri bilan qayiqqa, dengiz yoki daryoga chiqqanligi qayiq tasviri orqali mayga yetgach, demak, tunab qolganligi chayla tasviri berish bilan ifodalangan. Piktografik yozuv eramizdan avvalgi 5-chi ming yilliklarga borib taqaladi. Piktografik yozuv, demak, o'sha kishilik jamiyati asta-sekin shakllanib, rivojlanib, demak, yozuvning keyingi turlari shakllana boshlaydi. Piktografik yozuvni mana slaydlarimizda namunalari keltirilyapti. Ular o'sha qadimda ota-bobolarimizdan qolgan o'sha yozuvlar g'orlarda toshlarga bitilgan, o'yilgan yozuvlar sanaladi. Piktografik yozuv hozirgi zamonaviy ko'rinishlari shundan iboratki, mana biz yo'l harakati qoidalarini ko'chalarda yoki jamoat joylarida piktografik yozuvning namunasini uchratishimiz mumkin. Masalan, o'sha yo'l harakati qoidalariga amal qilishimizda o'sha taqiqlovchi belgilar yoki o'sha bizga ma'lum bir joy haqida ma'lumot beruvchi maxsus belgilar orqali hozir zamonaviy piktografik yozuvning namunalarini uchratishimiz mumkin.
Yazının ikinci görünüşü bu. Demek ki geografik yazı hesaplanadı. Geografik yazı, ideya, yani yoxan notinçe sözle olingan bo'lib, ideya oya, grafo yozaman degan ma'noni anglatadi. Geografik yazı demek o'sha dastlab muqaddas yozuv sanalib, u kohin, o'sha qurbon qiluvchi o'ymakorligi kabi ma'nolarni ham ifodalagan. Umuman asosan mana shu geografik yozuv tili turida matn yozilmagan, balki suyak va boshqa materiallarga rasmlar o'yib bitilgan. Ikkinchidan bu yozuv sirli yozuv. Sirli yozuv deb nomlanadi. Sirli yozuv turi ham bo'lgan. Chunki uni asosan kohinlar, qurbon qiluvchilar bilishgan xolos. Bu yozuv piktografik yozuvdan, demak, ideografik yozuvga o'tilishiga aytilmoqchi bo'lgan muhim fikrlarni bu yozuv turida to'liq ifodalash imkoni bo'lmaganiga sabab bo'ldi. Masalan, o'tkir ko'zlik, ziraklik, hushyorlik tushunchalarini rasmda ifodalab bo'lmaydi. Ularni shu holatlarni kuzatuvchi, ya'ni ko'zni tasvirlash orqali berish mumkin bo'ldi. Bunda piktografik yozuvda ko'z rasmi berilganda ko'zning o'zi tushuniladi. Ideografik yozuvda esa o'tkir ko'zlik, ziraklik, hushyorlik kabi ma'nolar tushirilgan. Ideografik yozuv demak bizga eramizdan avvalgi 3000 yillikka borib taqaladi. Demak, u ham demak tarixga ega. Mana slaydimizda ideografik yozuvning namunalari keltirilgan. Inson so'zining ideografik ramzi, ya'ni o'sha ko'rinishi mazkur slaydda ifodalangan. Mana bu yerda tog' ideografik ramzi ifodalanyapti. Mana bu yerda daraxt, daraxtlar, odam pivosi daraxt kabi o'sha tushunchalar ideografik yozuvda ifodalanyapti. Demak, qadimgi Misr yozuvi ideografik yozuvning bir namunasi, bir ko'rinishi sifatida ifodalanyapti. Bu qadimgi Misr, demak, yozuvning belgilari bo'lib, ular bir so'z yoki bir necha tovushni bildirganlar. Qadimgi Misr yozuviga shug'ullangan shaxslarni tarixda iograflar deb nomlangan. Demak, Misr yozuvi 700'dan ortiq iografik belgilar bo'lgan. Demak, og'iz mana tasvirlanyapti, non so'zi va t tovushi tasvirlanyapti. Demak, omoch so'zi hamda m va r tovushlari birikmasi mazkur yozuvda tasvirlanyapti. Hurmatli talabalar, sizlar mana slayd orqali mana shu yozuvlarning namunasini ko'ryapsizlar. Demak, mazkur rasmda qadimgi Misrlik kotib bilimlar va yozuvlar xudosi, ya'ni Tota rahnamoligida ko'rsatilgan. Bizga ma'lumki, 1799 yilning 15 iyulida Pierre-François Bouchard boshchiligidagi askarlar Rosetta shahri yaqinida tosh plitani topishadi. Unda qadimgi Misr yozuvida yozilgan matn bor edi. Mazkur slaydda mana shu matndan matnning o'sha namunasi muzeyda tasvirga olib ko'rsatilgan. Demak, Jean-François Champollion 1822 yilning 14 sentyabrda o'ziga xos usul yaratdi. Unga ko'ra, har qanday sirli qadimgi Misr iorolik matnlarni demak o'qish. Demak, qadimgi Misrda kotiblar maxsus maktablarda tayyorlanganlar. Maktabda o'qish pulligi edi. Shuning uchun boy insonlargina bolalarni o'qita olar edilar. Maktabda faqat o'g'il bolalar o'qitilardi. O'qish muddati 5 yildan 17 yilgacha davom etardi. Ta'limning asosiy maqsadi yozuv san'ati va matematik hisob-kitobni yaxshi biladigan amaldorlarni tayyorlash bo'lgan. Demak, dastlabki o'quvchilar singan chinni ishlarga, demak, yozishni o'rganishga, keyin faqatgina yozuv san'atini, demak, shaxsiy egallagan katta yoshdagi o'quvchilarga papirus kabi o'sha qog'ozlarga asta-sekin yozib o'rganishni boshlashganlar. Qadimgi Misrdagi maktablarning
shiori quyidagicha bo'lgan. Bolalarning qulog'i orqasida bo'ladi. Shunga ko'ra u eshitishi uchun orqasiga urish kerak deb berilgan. Demak, yozuvning navbatdagi turi bu fonografik yozuv hisoblanadi. Fonografik yozuv grekcha so'zdan fon, ya'ni tovush degan so'zdan olgan. Tovush grafo yozaman. Ya'ni bu yozuv demak ancha shakllangan. Demak, yozuvning bu uchinchi turi ancha asosiy, demak, o'sha tasvirlardan, rasmlardan, tovushlarga qarab yo'naltiriladi. Fonografik yozuv turi jamiyat taraqqiyoti natijasida shakllandi. Bunday fonografik yozuv tilni nafaqat grammatik tuzilishini, balki uning fonetikasini, ya'ni so'zning tovush tarkibini ham aks ettirar edi. Fonografik yozuv ikki turga bo'linadi. Bo'g'in yozuvi hamda harf tovush yozuviga. Bo'g'in yozuvi qo'shma so'zlarni mayda qismlarga ajratish yo'li bilan paydo bo'ldi. Bu mayda qismlar hozirgi vaqtdagi bo'g'inlarga to'g'ri keladi. Bu yozuv turida qadimgi hind tili hisoblangan devanagadagi misol bo'la oladi. Devanaga rida demak ikkita belgi mavjud bo'lib, uning o'rnidagi so'z yoki bo'g'in boshidagi undi toshlarni ifodalagan 33 simvollarga tegishli belgilar, 4-tasi yordamchi belgilar iboratdir. Keyingi yozuvimiz bo'lsa, nomimiz fonografik yozuvimiz, ya'ni finiki yozuvi ham deb nomlanadi. Demak, harf tovush yozuvining shakllanishi butun yozuv taraqqiyoti tarixida imtihon, inqilob bo'ldi. Bu yo'nalishdagi ilk yozuv turi finiki yozuv hisoblanadi. Finiki alifbosining paydo bo'lishi insoniyat uchun yozuvni takomillashtirish borasida olg'a qo'yilgan qadam bo'ldi. Birinchi marta sof tovush yozuvi sanoqli harflardan iborat mukammal alifboning yuzaga kelishi jamiyatdagi yozuvni biladigan kishilar doirasida kengaytirilib yuborildi. Shuning uchun ham finiki yozuvi juda tezlik bilan boshqa xalqlar orasida ham tarqaldi. Bu jarayon miloddan avvalgi 9-chi asrdan boshlangan. Finikiyaliklar bilan iqtisodiy va madaniy aloqada bo'lgan qo'shni xalqlar mazkur yozuv bilan tanishib, orada uni o'z tiliga moslashtirib olganlar. Hozirgi kunda ma'lum bo'lgan harf tovush tizimidagi yozuvlarning 4-dan 5 qismidan ko'prog'i finiki yozuvidan kelib chiqqan. Finiki 22 xildan iborat bo'lib, har bir harf alohida nutq tovushini ifoda etgan. Bu yozuvda birorta ham boshqa sistemadagi belgi, ya'ni logografik yoki silabografik bo'g'inli yozuv elementlari qo'llangan emas. Yozuvda faqat undoshlargina ifodalangan, tunlilar mutlaqo ifodalanmagan. Ya'ni finiki yozuvi sof konsonant yozuv bo'lgan. Harflar juda sodda, eslab qolish va yozish uchun qulay shaklga ega bo'lgan. Ular muayyan qat'iy ketma-ketlikdagi alifbodan iborat bo'lgan. Har bir harflar aytish nomi bilan bo'lgan. Bu nomlar akrofonik tamoyil asosida, ya'ni harf ifodalaydigan tovush harf nomining birinchi tovushiga to'g'ri keladi. Masalan, B, B, D, Dolet, G, Gimel, V, Vol, Z, Zayn kabilar. Harflarning nomi ular ifodalagan tovushdan tashqari harflarning shakli bilan ham ma'lum darajada bog'liq bo'lgan. Mana mazkur hurmatli talabalar, mazkur slaydimizda finikiya harflaridan namunalar keltirilyapti. Mana I, G, K, M harflari o'sha finiki yozuvida quyidagicha tasvirlangan. Finikiyaliklarga o'xshab unli tovushlarning o'qishga harakat qilib ko'ring. Mana mazkur slaydda yozuvning ko'rinishi ifodalanyapti. Mana grek alifbosi asta-sekin shakllandi. Undan keyin biz ma'lumki, mana rus yozuvi, ya'ni kiril alifbosi, kiril alifbosi bizning eramizning 9-chi asrlariga borib kelib taqaladi. Ya'ni o'sha slavyan alifbosi ham deyiladi bu kiril alifbosini.
Malakda demek uni namunaları keltirildi. Demek mana mazkur alifboni o'sha jon kuyarlari mazkur alifbosida ishlagan olimlar undan keyin bizga ma'lum mana karvasoqlarning alifbosi ya'ni daktil alifbosidan ham namunalar keltirilyapti bu alifbo ham undan keyin ko'z ojizlar alifbosi ya'ni brail alifbosidan namunalar keltirilyapti demak o'rta osiyo xalqlari jumladan o'zbek xalqi foydalangan yozuvlar bizga ma'lum o'rta osiyodagi xalqlar jumladan o'zbek xalqi o'tmishda turli yozuvlardan foydalanganlar bu yozuvlar o'z sistemasiga ko'ra panografik ya'ni harf tovush yozuvidan iborat bo'lgan masalan so'xt yozuvi pahlaviy yozuvi urxun insiya yozuvi urxun insiya yozuvini biz yozuvi ham deb nomlaymiz undan keyin uyg'ur yozuvi so'ngra 8-asrda o'sha arablar istilosi davridan keyin arab yozuvi demak bizning ota bobolarimiz arab yozuvidan foydalanganlar bu yozuv bizga ma'lumki to 20-asrning 20-yillarigacha ya'ni o'sha jadidlar harakati paytigacha demak mazkur yozuvdan ota bobolarimiz foydalanib kelganlar yozuvlarning barchasi ham orom yozuvi bilan qaysirish jihatlari bilan bog'liqdir hurmatli talabalar hozirgi kunda jahonda yozuv sistemalarining quyidagi to'rt guruhi juda keng tarqalgan birinchisi lotin yozuvi asosida shakllangan demak yozuv sistemalari bu yozuvdan dunyo aholisining 30%dan ortig'i foydalanadi ikkinchisi slavyan kirill yozuvi bu yozuv turidan foydalanuvchilar dunyo aholisining 10%ini tashkil qiladi uchinchisi arab yozuvi bu yozuvdan dunyo aholisining 10%dan ortiq aholisi foydalanadi to'rtinchisi hind bo'g'in yozuvi bu yozuvdan dunyo aholisining 20% foydalanadi demak hurmatli talabalar sizlarga yozuvlarning turlari uning shakllanishi haqida demak qisqacha ma'lumotlar berdik e'tiborlaring uchun katta rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar qizlar bunaqa desa